Гулнора Каримова қарарғоғы Отабек Умаров рейсілігідегі триатлон федерациясыға берілді. Роналду Инстаграмда қанчы соқа қылышыны біләсіз ма? Дақшат. Шавкат Мирзиёев вафот еткен президент білен сұхбатлашды. Актриса Дурдона Құрбанова. Авал Даврон Кабулов білен юрадыған болды. Кейін Ахат Қайым білен. Манчестер Сити клубы хожайыны Шавкат Мирзиёевны табрик еледі. Дахшат. Россияда өзбекистолық егіт машуқасыны кәлтегіліп, 16-ші қаваттан пастке ұлықтырды. 4 нафар өзбекистолығыны Россияда құлдек ішләткен таджикистолық оны болы қолге олынды. Soqol va sochlaringiz o'smay qolgan bo'lsa, endi bu muammoingizni Minoxidil bilan hal qiling. Minoxidil sinalgan, toza va albatta ishonchli mahsulotni barcha soqoli chiqmagan yigitlar va soch to'kilgan erkak va ayollarga tavsiya qilamiz. Zakaz qilish uchun shu raqamlarga qo'ng'iroq qiling. Moskva, Sankt-Peterburg va Toshkentda tovarni qo'lingizga olganingizdan so'ng pulini berasiz. Bizda shuningdek 1 oyda 10-15 kg semirtiradigan, 2 oyda 15-20 kg ozdiradigan, 25 yoshgacha bo'y o'stiradigan, varikoz, psoriaz va qorindagi gijjalarni 100% yo'qotadigan mahsulotlar ham bor. Sofsavdo.ru ishonchli hamkor. Gulnora Karimova qarorgohi Otabek Umarov raisligidagi triatlon federatsiyasiga beriladi. Toshkent viloyati Sijjak dam olish hududidagi Gulnora Karimovaga tegishli bo'lgan rezidensiya O'zbekiston triatlon federatsiyasiga bepul foydalanishga beriladi. Vazirlar Mahkamasining O'zbekistonda triatlon sportini rivojlantirishga qaratilgan qarori umumxalq muhokamasiga qo'yilgan. O'zbekiston triatlon federatsiyasi qarorgohni barcha jihozlari bilan birgalikda qabul qilib oladi. Aytish kerakki, o'tgan yili mazkur hudud O'zbekiston futbol assotsiatsiyasiga tekinga foydalanishga berilgan edi. Ma'lumot uchun mart oyida O'zbekiston triatlon federatsiyasi raisi etib Shavkat Mirziyoyevning kenja kuyovi Otabek Umarov saylangan. Aktrisa Durdona Qurbonova. Avval Davron Kabulov bilan yuradigan bo'ldim. Keyin Ahad Qayum bilan. Iqtidorli aktrisa Durdona Qurbonova intervyu berdi. YouTube'da joylangan videoda aktrisa o'zi va shou-biznes haqidagi turli gap-so'z shov-shuvlarga oydinlik kiritdi. Dahshat. Rossiyada o'zbekistonlik yigit mashuqasini kaltaklab 16-chi qavatdan pastga uloqtirdi. Sankt-Peterburgning Neva tuman sudi 23 yoshli mahalliy qizni ko'p qavatli uyning 16-chi qavatidan tashlab yuborgan o'zbekistonlik Rasulbek Ibragimovga 9 yil qamoq jazosi berdi. Bu haqda Daryo xabar bermoqda. Shuningdek, u marhumaning oilasiga 3 million rubl ham to'lab berishi kerak bo'ladi. Voqea 2018 yil aprelida Latish o'quvchilari ko'chasida ro'y bergan. Qiz 16-chi qavatdan qulagandan so'ng olgan jarohatlari oqibatida voqea joyida halok bo'lgan. Ibragimov qochishga ulgurgan, biroq sentyabr oyi oxirida qo'lga olingan. Tergov davomida 29 yashar Ibragimov avvaliga mashuqasini rashk tufayli kaltaklagani, u hushini yo'qotganidan keyin esa oynadan uloqtirgani aniqlangan. Yigitning o'zi aybini tan olmagan va qizga qo'lini ham tekkizmagani, u o'zi joniga qasd qilganini da'vo qilgan. Ronaldo Instagramda qancha soqa qilishini bilasizmi? Dahshat. Juventus klubi hujumchisi Cristiano Ronaldoning Instagram orqali qancha pul ishlashi ma'lum bo'ldi. Xabarlarga ko'ra, portugaliyalik futbolchi bitta reklama posti uchun 870 ming yevrodan ko'proq pul oladi. Bu borada ikkinchi o'rin Neymarga nasib etgan. Bitta reklama posti uchun 650 ming yevro. Uchinchi o'rinda esa Messi bormoqda. 580 ming yevro. Manchester City klubi xo'jayini Shavkat Mirziyoyevni tabrikladi. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev 24 iyul kuni Birlashgan Arab Amirliklari Bosh vazirining o'rinbosari, Prezident ishlari bo'yicha vazir Shayx Mansur bin Zoyid Al Nahyon bilan telefon orqali muloqot qildi. Bu haqda Prezident matbuot xizmati xabar berdi.
Birlashgan Arab Amirliklari bosh vaziri o'rinbosari birodar amirliklar xalqi va mamlakat rahbariyati nomidan O'zbekiston prezidentini tug'ilgan kuni bilan samimiy qutlagan. Jumladan, Birlashgan Arab Amirliklari prezidenti Shayx Xalifa bin Zoyid Al Nahyon, Abu Dabi amirligi valiyahdi, Birlashgan Arab Amirliklari qurolli kuchlari oliy bosh qo'mondoni o'rinbosari Shayx Muhammad bin Zoyid Al Nahyon va Birlashgan Arab Amirliklari vitse-prezidenti, bosh vaziri, Dubay amirligi hokimi Shayx Muhammad bin Roshid Al Maktumning dildan tabriklari va ezgu tilaklari yetkazildi. Eslatib o'tamiz, Shayx Mansur Angliyaning Manchester City klubi xo'jayini sanaladi. Jamoa o'tgan mavsumda Angliyaning barcha ichki musobaqalari, Angliya Chempion Ligi, Kubogi, Liga Kubogi va Super Kubogini qo'lga kiritgandi. Shavkat Mirziyoyev vafot etgan prezident bilan suhbatlashdi. Shavkat Mirziyoyev 24-iyul kuni Turkmaniston prezidenti Gurbanguli Berdimuhammedov bilan telefon orqali muloqot qildi. Bu haqda prezident matbuot xizmati ma'lum qildi. Suhbat avvalida Gurbanguli Berdimuhammedov davlat rahbarining tavallud kuni bilan samimiy tabriklab, ko'p millatli O'zbekiston xalqiga ravnaq va farovonlik tiladi. Davlat rahbarlari qardosh mamlakatlar o'rtasidagi strategik sheriklik va ko'p qirrali hamkorlik munosabatlari izchil mustahkamlanib borayotganini katta mamnuniyat bilan qayd etdi. Ikki tomonlama munosabatlar xalqaro va mintaqaviy siyosatga doir dolzarb masalalar yuzasidan fikr almashildi. Prezident Turkmaniston rahbariga samimiy tabrik uchun minnatdorlik bildirib, joriy yil avgust oyining boshida Avaza milliy turizm zonasida bo'lib o'tadigan 1-Kaspiy iqtisodiy forumini o'tkazishda muvaffaqiyat tiladi. Eslatib o'tamiz, oldinroq Gurbanguli Berdimuhammedovning o'lgani haqida xabarlar tarqalgan, ammo keyin bu shunchaki mishmish ekanligi ma'lum bo'lgandi. 4 nafar o'zbekistonlikni Rossiyada quldek ishlatgan tojikistonlik ona-bola qo'lga olindi. Moskva yaqinida yashovchi asli tojikistonlik ona va o'g'li 4 nafar o'zbekistonlik fuqaroga qullarcha munosabatda bo'lib, dalada ishlatgan. Bu haqda Rossiya Tergov qo'mitasi hududiy boshqarmasiga asoslanib, Vesti xabar berdi, deb yozadi xabar.uz. Zamonaviy krepostnoylik huquqi Serpuxova tumanida o'tgan iyun oyida 29 yoshli xo'jayin O'zbekistondan 4 kishini olib kelganidan keyin yo'lga qo'yilgan. U 15 kunga 250 dollardan haq to'lash bo'yicha va'dasida turmagan. Kamiga uning 51 yoshli onasi kerakli hujjatlarni rasmiylashtirish bahonasida o'zbekistonliklarning pasportlarini olib qo'ygan. Oqibatda, deyiladi tergov qaydida, chorasiz qolgan migrantlar faqat qorin to'yg'azish uchun mehnat qilishga majbur bo'lishgan. O'zbekistonliklar bir oydan ko'p tekinga ishlashgan, keyin amallab politsiya bo'linmasiga yetib olishgan. Qilmishlari uchun ona va bola 10 yilgacha ozodlikdan mahrum etilishi mumkin. Tergov talqiniga ko'ra, ular bunaqa ishni birinchi marta qilayotgani yo'q. Diqqat! Rossiyaga kirishda tartiblar o'zgardi. Endilikda Rossiyaga ketayotganlar o'zi bilan bagaj va qo'l yuki sifatida 5 kilogramdan ortiq sabzavot va mevalarni olib o'tish taqiqlanadi. Bu haqda O'zbekiston Respublikasi Tashqi ishlar vazirligi Rossiyaga ketayotgan o'zbekistonliklarni ogohlantirmoqda. O'zbekistonning Moskva shahridagi elchixonasi bergan ma'lumotga ko'ra, joriy yilning 17-iyul Rossiya Federatsiyasi bosh vazirining 907-son qarori qabul qilingan. Hujjatga muvofiq, Rossiya davlat chegarasi o'tish punktlarida davlat karantin fitosanitariya nazoratini amalga oshirish tartibiga o'zgartirish kiritilgan. Yangi qoidalarga ko'ra, Rossiya chegarasini kesib o'tayotgan shaxs bagaj va qo'l yuki sifatida 5 kilogramdan ortiq bo'lmagan sabzavot va mevalarni, har birida eng ko'pi 15 dona gul va o'simliklarning boshqa qismlari bo'lgan 3tadan ko'p bo'lmagan guldastani olib o'tishi mumkin bo'ladi. Mazkur tovarlardan katta miqdorda olib kirish uchun tegishli fitosanitariya sertifikatlari talab qilinadi. Aks holda 2 kun ichida mahsulotlar qaytarib yuboriladi yoki egasi hisobidan yo'q qilinadi. TIV konsullik huquqiy departamenti Rossiyaga ketayotgan O'zbekiston fuqarolariga yangi qoidalar samolyot, poyezd va avtomobil yo'lovchilariga ham taalluqli ekanligini hisobga olishlarini so'ramoqda. Mazkur cheklovlar transport tizimlari xodimlariga va pochta jo'natmalariga ham tegishli.
Rossiyada o'zbekistonliklar ketayotgan avtobus to'xtatildi. Rossiya Federatsiyasi tarkibiga kiruvchi Mordoviya Respublikasida O'zbekiston fuqarolari ketayotgan avtobus to'xtatildi. Bu haqda Izvestiya Mordoviya nashri xabar berdi. O'zbekistonliklar ketayotgan avtobus Temnikov-Barashevo-Tengushevo avtomobil yo'lining 11-kilometrida to'xtatilgan. Mintaqaviy davlat inspeksiyasi ma'lumotiga ko'ra, Moskva-O'zbekiston yo'nalishida harakatlangan transport vositasida 60 nafar o'zbekistonlik bo'lgan. Yo'lovchilarning migratsiya bo'yicha qaydlarini tekshirish uchun avtobus politsiya bo'limiga olib borilgan. Avtobus haydovchisiga yo'lovchi tashish qoidasini buzgani va texnik ko'rikdan o'tganligi haqida hujjatlari yo'qligi uchun 2 ma'muriy bayonnoma tuzgan.